assalomu alaykum sizlar mister inglish akademiyasining mufi uchun maxsus mavzulashtirilgan audiolarni tinglamoqdasiz demak bugun biz sizlar bilan ikkita mavzu haqida gaplashamiz sakson yettinchi hamda sakson sakkizinchi unit haqida word order ikkalasi ham ya'ni bugun har ikkala unitda ham siz aslida bilasiz va ko'p qo'llagansiz lekin shuning grammatik asosini bilmasligingiz mumkin ya'ni bilgan narsangiz haqida gaplashamiz endi o'shani kimdir sizga masalan aytib qolishi mumkin isbotlab ber yoki o'zingiz uchun bir isbot yoki bir ishonch hosil qilish uchun ma'lum bir mavzu bo'lishi kerak edi shuning uchun ham shu unitlar aynan oxirrog'ida qo'yilyapti murfi kitobining ya'ni word order ega qayerda joylashishi kerak kesim qayerda fe'l qayerda ot qayerda degandek shunaqa aniqlovchi to'ldiruvchi hol nima deydi zamonlarni aniqlab beruvchi so'zlar shular kabi narsalar borku to'g'rimi shularni qayerda qaysi holatda joylashishi haqida gaplashamiz ho'p sakson yettinchi unit rasmga qaraymiz bu rasmda a, bir bola turibdi ismi jil qayerdan bildik yonidagi gapni yozib qo'ygan hozir unga yaytib kelamiz ho'p u gazeta o'qiyapti buni bilish qiyin emas demak Jill bu yerda subject. gazeta esa obyekt gapni egasi Jill, e, egasi ma'lum bir obyektga yo'nalgan u obyekt gazeta Xo'p, endi chap tomonda gap turibdi mana jill reads a newspaper every day. Jill bu yerda subject ekan demak subjectdan keyin odatda nima talab qilinadi Verb talab qilinadi xoh u yordamchi fe'l bo'lsin xoh u asosiy fe'l bo'lsin Jill reads a newspaper every day. Jill har kuni newspaper o'qiydi the verb reads and the object newspaper are usually together. Ha, bu yerda mana sizga bu tomondan tushuntirishga harakat qilyapti ya'ni fe'l bilan object, ya'ni fe'l nimagadir yo'nalgan bo'ladi-da, o'zimda real o'ylab qaraydigan bo'lsak ham haqiqatda bir fe'lni aytsangiz albatta u fe'l orqali nimanidir bajarasiz o'sha şey nimadir objekt bo'ladi bu yerdagi objekt esa bu newspaper bo'lyapti the verb demak bu yerda verb bu yerda reads objekt esa newspaper ular odatda birga kelishadi reads and newspaper every day mana birga keldi ya'ni mana bunaqa deb qo'yadiganlar borda pastda mana beryapti va uni nimaga xato desa haligi kitobdan yoki boshqa joydan bir tushuntirib bera olmaydi mana jil redis every day newspaper ha xohlagan so'zni xohlagan joyiga qo'yadi umumiy holatda e, narigi odam tushunyaptiyu degan narsa bo'ladi lekin qarang eslab qoling fe'lni ishlatdingiz fe'l odatda qanaqadir narsaga yo'nalgan bo'ladi va o'sha şey, yo'nalgan narsa objekt bo'ladi rid Read, jil redis desa jil o'qiydi bo'lyapti endi nimani nimagadir yo'nalyapti nimani o'qiydi degan savol tug'iladiyu ana o'sha narsa objekt bo'ladi demak gapni tuzilish strukturasi subjekt verb objekt mana bu yerda ham jadvalda berib o'tyapti subjectdan keyin verb kelsin verbdan keyin odatda objekt kelsin keyin u yog'i boshqa so'zlar masalan i like italian food very much men like qilaman italiyan futni no, juda yam tushunarlimi likeni ishlatdingiz like i like very much desangiz undan oldin shu haqida gap ketgan bo'lsa bo'laveradi muammo yo'q no problem lekin undan oldin gap ketmagan bo'lsa nimani like qilasan sen desa demak objekt nima edi italian food tushunarlimi shu hak, narsa haqida gap ketyapti keyingi jadval juda juda ko'pchilikda muammo uyg'otadi shaxsan o'zim onlayn darslarda ham real darslarda ham umuman kimnidir to'g'irlayotganda xullas eng ko'p uchraydigan muammo shu place and time avvalgi <coughs> mavzularimizda aytib o'tganmiz zamonlarni tushuntirayotganda ayniqsa joy hamda vaqt doim oxirida keladi doim demak to'qson to'qqiz foiz holatda oxirida keladi bir foiz bu biron bir narsaga urg'u berayotganimizda boshida bir ishlatib olishimiz mumkin doim deymizku ana shunda always deb boshlab ketsak bo'laveradi lekin oh, bunaqa urg'u berib gapirish bizda unchalik ham ko'p emas shuning uchun ham odatda oxirida keladi avval joy keladi keyin vaqt keladi masalan george valks george Uh, boradi ya'ni piyoda boriladigan narsaga aytilyapti jorj boradi qayerga va qachon degan yani, savol tug'ilsa mana shu savol ketma ketligi to'g'ri birinchi qayerga aytiladi to work va qachon every morning tushunarlimi keyingisi we arrivewat biz yetib keldik qayerga at the airport at seven o'clock aeroportga qachon 7 yettida tushunarli oltin qoida demak <coughs> gapda gapda sabjekt bo'ladi odatda verb bo'ladi objekt bo'ladi sabjekt verb objekt endi unga qo'shimcha ravishda joy yoki vaqt qo'shmoqchi bo'lsak albatta ular oxirida keladi birinchi joy keyin vaqt bo'ldi shuning uchun oxirida ham shuni tushuntirib o'tyapti place is usually before time. joy odatda vaqtdan oldin tushunarlimi they go to school every day ular har kuni maktabga boradi yo'q bunaqa deb qo'ymagin deyapti they go every day to school bunday gapirsangiz to'g'riga o'xshaadida hamma yoq joyiga kelyapti tushunarli bo'lyapti they go to school every day they go every day to school endi lekin qoida bor subject verb, object va ve place and time tushunarlimi qoida qilib yozib oling formulasi shunaqa subject verb, object place time ketma ketligi shunday 88. unit word order demak bu ham o'sha mavzuning davomi shuning uchun ham 2 qilib qo'yapti bu 2 aslida shu 2-chi mavzu deganimiz emas o'shani davomi degan ma'noda kelyapti chalg'ib qolmaysiz endi bu yerda mana so'zlarni ko'radigan bo'lsangiz jadval ichida tez tak, tez takrorlanib turadigan so'zlar always, usually, often, sometimes, rarely, seldom, xolos shunga o'xshagan so'zlar hammasi endi shularni joylashuv o'rni haqida gap ketadi These words mana shu so'zlar Are often with the verb in the middle of a sentence bular odatda fe'l bilan keladi va gapni o'rtasida keladi tushunarlimi bular odatda fe'l bilan keladi va gapni o'rtasida keladi tepadagi so'zlarni yodlab oling zamonlarni aniqlab beruvchi signal so'zlarda bular Doim al 100% söz, 100% aniqlamaydi to'qson foiz holatda shular zamonda aniqlab beradi masalan always desa bilasizki demak ha demak bu odatda present simple bilan keladi ha yoki already desa demak bu odatda perfect bilan keladi shunaqa my brother never speaks to me ahamiyat a my brother never o'rtada keldi speaks to me mening akam hech qachon menga gapirmaydi stag'frulloh ho'p she is always late u doim kech qoladi do you often eat in restaurant? ahamiyat qilayotgan bo'lsangiz odatda feldan oldin kelyapti never speaks ha? Uh, she is always late bu endi yordamchi fe'lda is shuning uchun ham bu yerda o'zi boshqa variant yo'q chunki u doim subjektga yopishib kelish kerak edi e Kengisi, do you often I eat? mana itdan oldin often kelyapti i sometimes it itdan olin sometimes kelyapti ya'ni odatda feldan oldin kelyapti lekin doim ham emas fe'l deganda bu yerda men asosiy fe'lni nazarda tutyapman yordamchi fe'lni emas tushunarlimi demak agar biz shu kabi signal so'zlarni ishlatmoqchi bo'lsak ular asosiy fe'ldan oldin keladi odatda <coughs> pastda ham shuni tushuntiryapti always never go before the verb. ya'ni shu kabi so'zlar fe'ldan oldin keladi asosiy fe'ldan i always go to work by a xullas shu narsani sizga yana tushuntiryapti jadvalda ham beryapti mana keyingisi but always never shunga o'xshaganlar go after emis was wer ya'ni mana yordamchi fe'llardan keyin keladi deyapti ya'ni tepadagi signal so'zlar yoki odam qanchalik tezlikda bajarilishini bildiruvchi so'zlar asosiy fe'ldan oldin yordamchi fe'ldan keyin keladi i am never neveril nimaga yordamchi fe'ldan keyin keladi desak chunki yordamchi fe'l subyekt yopishib qolganda undan alohida joyda kelishi mumkin emas keyingisi ho'p uh, oxirgi oh, jadval okay, always never deyapti go between two verbs agar bu yerda yordamchi fe'lni ham ishlatsak asosiy fe'lni ham ishlatsak o'z uz o'zidan ikkita fe'lni o'rtasida bo'lib qoladi chunki tepada aytib o'tgan qoidamiz signal so'zlar yordamchi fe'ldan keyin asosiy fe'ldan oldin demak shu ikkalasini ham ishlatayotgan bo'lsak demak bu o'z uz o'zidan yordamchi fe'ldan keyinga qo'ysak uh, o'z o'zidan asosiy fe'ldan oldinga o'tib qoladi asosiy fe'ldan oldinga qo'ysak yordamchi fe'ldan keyinga o'tib qoladi va o'rtasiga tushib qoladi shuni sizlarga qoida qilib aytib qo'yyapti ikkita fe'l kelib qolsa yordamchi fe'l hamda asosiy fe'l ularni o'rtasiga qo'yasan deyapti masalan i will always remember you men doimo seni eslab qolaman aldayapti hop men har doim seni eslab qolaman mana will birinchi fe'l remember ikkinchi fe'l Verb birinchi fe'l ikkinchi fe'l xullas o'shani o'rtasida always ikkinchisi it doesn't often rain here bu yerda tez tez yomg'ir yog'maydi rain bu yerda fe'l ma'noda kelyapti yomg'ir yog'moq ma'nosida yomg'ir yomg'irma ot ma'nosida kelmayapti shuning uchun ham bu ikkinchi fe'l birinchi fe'l does edi shuning uchun ham uni o'rtasida offin keldi mavzu juda ham kerakli juda ham foydali va sizni o'zingizga nisbatan ishonchingizni oshiradigan mavzu o'zim eng yaxshi o'rgan mavzulardan butun Murphy unitlarining ichida bir 10 talik tuzadigan bo'lsak shu 10 talikning ichida shu mavzu bor 87, 88 doim birga o'qitaman va bola shunda ha degan narsani ko'p ishlatadi ichida aytadi endi buni o'zim sezib turaman nimaga bu yerga qo'yishim kerak yoki u yog'iga ham qo'ysam bu buyog'iga ham qo'ysam bo'laveradi deb har safar ikkilanib yurgan bolalar mana shu mavzuga kelganda ancha yayraydi ko'ngli bir yorishib ketadiki ha bo'ldi demak aniq qoidasi bor ekan degan ma'noda shuning uchun ham maslahat beraman yaxshilab o'zlashtirib oling kimgadir tushuntirayotganingizda ham sakson yetti sakson sakkiz sizga dastak bo'lib beradi mavzularni o'ng tomondagi mashqlarni bajaring bajargan sariz o'zizga bo'lgan ishonchingiz ortib boraveradi kelishdikmi sizlar bilan mister english foydam tegayotganidan xursandman sog' bo'ling salomat bo'ling